obodlik. Bugun barcha mahalla va qishloqlarda ana shu xayrli amallar uchun hamma birdek harakat qilmoqda. Poytaxt viloyatining aholi yashash manzillari infratuzilmasi hamyurtlarimiz uchun turmush sharoitini yaxshilash, ularni qiynab kelgan muammolarni hal etish bo'yicha tegishli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Fikrimizni Nurafshon shahridagi Obod turmush mahallasi misolida ko'rishimiz mumkin. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida bugun har bir hududda 40 kun davomida ko'chat ekish, yashil hududlarni tashkil etish, ularni kengaytirish bo'yicha katta hajmdagi ishlar amalga oshirilyapti. Mazkur mahallada ham ko'chalar bo'yida uylar orasidagi bo'sh turgan yerlar tozalanib, manzaralli daraxt ko'chatlari ekilmoqda. Albatta, yosh nihollar uchun suv juda zarur. Bu muammoni hal qilish maqsadida mas'ullar tomonidan ko'p qavatli uylarning oldida yer ostidan suv chiqarilyapti. Obod turmush mahallamizda ko'p qavatli uylar bor, 42 ta. O'shalarda 628 ta xonadon bor. Aholi sonimiz 1965 ta. Ikkinchi sektor rahbari bilan bo'lib o'tgan qabulda 40 nafar fuqaroni qabuli bo'lgan. O'shalardan 20 nafari joyida bartaraf qildi, 20 nafari jarayonda mana hozirgi kunda o'sha muammolar o'rganilib, o'shani yechimi qilinmoqda. O'sha kommunal sohasi bo'yicha o'sha ishlar hammasi bajarilib, bitkazildi. Obodonlashtirish yashil makon dasturi bo'yicha hozirgi kunda mana daraxtlar ekilyapti. Yilning boshida 4 ta ko'chaga ekilgandi, hozirgi kunda yana o'sha 4 ta ko'chaga ekilmoqda. 5 ta yerosti qudug'i qovlanib ish faoliyatini boshladi. Rejamiz bo'yicha 10 ta, yil oxirigacha 10 tasini dastur bo'yicha tugatish niyatimiz bor. Kuzning ikkinchi oyi ham nihoyalab qoldi. Havo salqinlab, yog'ingarchilik kunlari boshlandi. Shunga mos ravishda ikkinchi sektor rahbari hamda bir qator mas'ullar mahallada aholi bilan ochiq muloqotlar tashkil etdi. Maqsad mahalla ahlini qiynab kelayotgan muammoli masalalarni aniqlash, o'rganish va joyida bartaraf etish. Lyudmila Kan ham ana shu qabulda o'zi yashaydigan ikkinchi qavatli 14-chi uyining tomini, fasadini ta'mirlashni so'ragan edi. Oradan ko'p vaqt o'tmay ishlar nihoyasiga yetdi. Birgina insonning murojaati bilan ko'pning ishi ijobiy hal etildi. Вот за эти почти 2 года, меньше 2 лет. So'nggi salkam 2 yil ichida davlat rahbari asos solgan dasturlar bo'yicha juda katta obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. Bu jarayonlar ko'ngildagidek davom etmoqda. Albatta, bu ishlarda sektor rahbarlari ham faol ishtirok etyapti. Ikkinchi sektor mas'ullari ham odamlar orasiga kirib, ularni tinglamoqda. Bu bizni quvontiradi. Mahalladoshlarimiz bugun ulardan minnatdor. Manzillar obodligini ko'rishimiz mumkin. Biz o'z mahallamizdagi bunday xayrli ishlar bilan faxrlanamiz. Mening farzandlarim shu kabi yangilanishlarni ko'rmagan. O'sib kelayotgan avlod esa obod va go'zal maskanlarda voyaga yetyapti. Davlatimiz bugun o'z fuqarolarining turmush sharoitini yaxshilash uchun barcha choralarni ko'ryapti. Государство, я говорю, сейчас наше в лучшую сторону, всё больше и больше для блага состояния народа. Работает. Mahallada bundan oldin ichimlik suvi, oqova suv tarmoqlari ta'minoti deyarli yo'q edi. Ko'p qavatli uylarning tomi, fasadlari e'tiborga muhtoj bo'lgan. Ichki yo'llar, bolalar uchun o'yin maydonchalari, ijtimoiy soha obyektlarining holati ham odamlarni o'ylantirib kelgani rost. 2 yil muqaddam bu masalalar birin-ketin hal qilina boshlandi. Bugun mazkur jarayonlar yanada jadallashdi. Yoshlarning sport, sog'lom turmush tarzi bilan doimiy ravishda shug'ullanishini ta'minlash maqsadida yo'l bo'yida yangicha trenajyorlar o'rnatilgan. Maktabdan uyga yoki uydan maktabga yo'l olgan o'quvchilar albatta ulardan foydalanadi. Bolalar maydonchasida esa kichkintoylar uchun zarur sharoitlar hozirlangan. Bolalar maydonchasi, yashil maydonlar umuman bo'lmagan. Tomlarimiz ham, uylarimiz ham xarob ahvolga kelib qolgan edi. Qilgan murojaatlarimiz bo'yicha hammasini mas'ul xodimlar chiqib o'rganib, kamchiliklarni bartaraf qilib, shunaqa chiroyli sharoitlar yaratib berishdi. Viloyat prokuror qabuli bo'ldi. O'shanda ham biz tomondan ko'proq bizga bolalarga maydonchalar issiqlik tizimi, tomlarni almashtirish hammasi etilgandi. Hamma narsa qabulda aytilgan gaplarni va'dasidan chiqib qilib berishdi. Mana Xudoga shukr, hamma joyimiz chiroyli bo'lib, yana ishlar davom etmoqda hali. Bolalarni olib kelib, mashinaga maydonchalarda o'ynatib ketyapmiz nevaralarni, mana pensiyadamiz. Nafaqalik yashin surib nevaralarni katta qilamiz. Obodonlashtirish, bunyodkorlik ishlari aholi murojaatlarining ijobiy hal etilishi, ularning roziligiga asos bo'lmoqda. Farzandu nevaralarning shodon kulgusi, yoshi ulug'larni ham quvontirishi tabiiy. Odamlarni hayotdan rozi qilish uchun amalga oshirilayotgan ishlar esa izchil davom etyapti.